Bular bo'lmas narsaga nadomat chekamiz-ku. Bekor bo'ldi, yaxshi bo'lmadi, qaniydi shunday bo'lmasa edi. Nega bunday bo'ldi? Nega meni hayotimda bunaqa bo'ladi? Bo'lmasa edi. Falonchining hayoti yaxshi-ku, nega meni hayotim bunaqa, ha? Xullas, norozi bo'lamiz. Gohida isyon qilamiz, ha? Ko'p bo'ladi. Hammani hayotda ham bo'ladi desak bo'laveradi. Mana shu mavzuda bir hikoya bor. Bir odamni bir oti bor ekan. O'sha oti bilan omoch tortib tirikchiligini qilar ekan. Bir kuni o'sha ot qochib ketib qoldi. Ot qochib ketsa, qo'shnilar aytibdi, juda yomon ish bo'ldi. Falonchini oti qochib ketdi. Endi tirikchiligini nima qiladi? Qanday qilib bola chaqasini boqadi? deb tashvishlanishdi qo'shnilar. U odam aytibdi, to'g'ri. Bitta otim bor edi. U otim bilan tirikchilik qilardim. O'sha otim qochib ketdi, to'g'ri. Lekin yaxshi bo'ldimi, yomon bo'ldimi bizga ma'lum emas, Alloh biladi debdi. Oradan bir 3-4 kun o'tgandan keyin boyagi qochib ketgan oti bir yovvoyi otni yetaklab ketdi o'zi bilan. Baytal otni. Keyin boyagi qo'shnilar bor edi-yu, yomon bo'ldi degan. Endi o'shalar aytibdiki, "Ey, falonchini oti qochib ketuvdi, qaytib keldi. Yaxshi bo'ldi. Yana o'zi bilan qo'shib bitta otni ham yetaklab kelibdi. Juda yaxshi bo'ldi. Bitta oti bor edi, ikkita bo'ldi." desa, otni egasi aytibdi, "To'g'ri, bitta otim bor edi, ketuvdi, qaytib keldi. Yana o'zi bilan bittasini yetaklab keldi, ikkita bo'ldi. Lekin yaxshi bo'ldimi bu? Bu yomon bo'ldimi? Bizga ma'lum emas, Alloh biladi" debdi. Endi yovvoyi otlarni mingi qilinadi. Ustiga chiqib insonga o'rgatiladi, minishga o'rgatiladi. O'shani mingi deydi. Cholni o'g'li voyaga yetgan bir o'g'li bor ekan. U otni mingi qilaman deb ustiga chiqib chopgan ekan, ot uni yiqitib o'g'lini oyog'i sinib qoldi. Qo'shnilari aytibdi, juda yomon ish bo'ldi. U o'g'li otasini dastyor edi, ana o yovvoyi otni mingan ekan, yiqitibdi, oyog'i sinibdi. Juda yomon ish bo'ldi deysa, chol aytibdiki, to'g'ri, o'g'limning oyog'i sindi. Lekin yaxshi bo'ldimi, yomon bo'ldimi? Bu bizga ma'lum emas, Alloh biladi debdi. Biroz vaqtdan keyin yurtda urush boshlanibdi. Va tani joni sog', to'rmuchchasi sog' jami erkaklar urushga olinibdi, urushga ketibdi. Cholning o'g'lini oyog'i sinib qolgan emasmi? Urushdan qoldi o'g'li. Qo'shnilar aytibdi, "Ey, falonchini o'g'lini oyog'i sinib qolgandi, urushga bormadi, juda yaxshi bo'ldi" degan ekan. Chol aytibdiki, "To'g'ri, o'g'lim urushdan qoldi, lekin yaxshi bo'ldimi, yomon bo'ldimi bizga ma'lum emas" debdi. Shuning uchun hayotimizda boshimizga kelgan narsalar borasida xulosalar qilishda shoshmaganimiz ma'qul. Ozgina vaqtdan keyin bilinadi u ish yaxshi yoki yomonligi yoki bir xayri, xayrsizligi, buni biz bilmaymiz. Shuning uchun bo'lar bo'lmasga nimaga, nega deb kallani devorga uravermasdan ozgina kutish kerak, ozgina sabr qilish kerak, hatto shukr qilish kerak. Ko'p duo qilish kerak.